Azizaxon Qashqadaryoyev bestseller Shukronalik mo'jizalari bestselleri muallifi. Shukronalik mo'jizalari kitobi ham aynan mana shu kitobni yaxshi ko'radigan, kitobni ushlab o'ziga kitobdan o'rganishni istaydigan qatlam orasida juda yaxshi ko'rib qabul qilindi. Ana shu o'zbek xalqini hayoti haqida yozilgan bitta kitob. Va bir yilda 2 millionga yaqin biz kitob ishlab chiqaradigan do'ppi kitob fabrikamiz bor. Kitobimiz oddiy kitob emas. Bu kitobimiz kapak daftar ko'rinishida. Nimaga unaqa qilganman? Chunki bizning bolaligimizdan pedagogika fani bor. Pedagogika fanining o'ziga tamoyillari bor. Masalan, 3 yoshli bolaga mana shu kitob necha ming nusxada chiqsa, shuncha odam orasiga yozsa, shuncha mingta so'xtirim bo'ladi deb niyat qilganman. 12 yoshgacha berilgan tarbiya bu toshga o'yilgan tartib saqlanadi. Oilasi tiklanganlar, farzandini tarbiyasida ijobiy natija olganlar, hattoki onkologiya kasalligidan tuzalganlar va yana bir haqiqat shu yerda isbotlandiki, holat o'zgarishi uchun fikr o'zgarishi kerak. Savolimizdan keyin hamma bitta savol berishga Kechuvida qo'lingizda kitob ko'rdimi bola deyman. Ekinlikda o'qib o'rganmasa deydi. Agar ota-onani qo'lida bola kitob ko'rsa nima? Bu deb so'raydi. Har qanday bola so'raydi. Juda ham hayajondaman. Sizdan yuzingizni ko'rish nasib qildi. 2019-yilda universitetda o'qiyotgan paytimda universitetimizda kutubxonamizda kitobingiz qo'yilgan edi. Shu kitob meni qo'limga tushib qoldi. Shunaqa Alloh shunaqa paytda menga shu kitob nasib qildiki, juda ham ko'p muammolarga yechim bo'ldi. Hamma kurslaringizda o'qib chiqdim. Juda ham hayotimda o'zgarishlar ko'p bo'ldi. Shu darajaga yetib kelganimda qasdir sizga ham sababchi qilgan Allohim rahmat aytaman sizga.